Ay keldim uçraşuvga stopken kız yeşil ko'ylak tamidi. Ey uçalı maymun kız kulguchlar. Ha bo'ldi ko'rdim hozir. Ayam aytgan qizsizmisiz? Yo'q, ana. Men bugun oling. Agar menga tegmoqchi bo'lsangiz, o'qiganmisiz, diplomingiz bor, unaqa narsa uyda o'tirasiz. Ana ko'ylakni olib bering, mana ko'ylakni olib bering, pardoz olib bering degan narsalar bor. Gapi bo'lmay turing. Uyda qimillamasdan, bir qadam chiqmasdan o'tirasiz. Yana bitta narsa, sizga uylanganimdan keyin dadangiz menga 3 xonali uy va bitta yaxshi mashina olib berishga, o'zimda ham bor, eng ko'p zarar qilmaydi. To'xting. Gapi bo'lmay turing. Yana onangizni business lady zaharcha deb eshitdim. O'z qaynonalar kuyovni hayotiga aralashsa yoqmaydi. Uyimga bir qadam bosmaslik kerak. Zaharcha kerak emas. Tushundingizmi? Yana bitta eng katta iltimosim, Aristokratlar show boshlaganmiz. 200 ming garant, 300 ming prognoz. 5 ta centra qo'yamiz. Instagramni, Telegramni rivojlantirmoqchi bo'lganlar, mana bu raqamga qo'ng'iroq qilyapti, joylarni band qilyapti. Sariq bola shu tuyash bilan boshlaymiz. Ammamni qo'shib qo'ying, tog'amni qo'shib qo'ying, buvimni qo'shib qo'ying degan narsalar o'tmaydi. Eshitdingiz? Mana bu raqamdagi qo'ng'iroq qiladi, joyini band qiladi, puliga qo'shiladi, tushundingizmi? Ha, onangiz temasi sizdan chiqmadi. Uyimga bir qadam bosmasin. Shularga rozi bo'lsangiz, mayli, uylanishim mumkin. Voy, shu qachqib ketsam. Shuna. Tanishing, bu Miyasarxon. Siz uchrashishingiz kerak bo'lgan qiz. Men uni onasi bo'laman, kiyov bola. Uy! Onam bolami, Fatima Zuhrami bular? Uy! Uy! Xijolat bo'lmang, kiyov bola, xijolat bo'lmang, bo'lib turadi. Ha, uyalmang. Uyalganim yo'q, shuncha gapni endi qizingizga tushuntiramanmi? Ey, ey. Hurmatli homiylar, pastdagi raqamlarga murojaat qiling va o'z joyingizni band qiling. 5 ta jentra. Sara bola shoudan keyin Aristokratlar shou boshlaymiz. Ey, ey.